Yo, hammaga salom, Gulnisa, sizlar bilan o'sha Ixtiyor Horror YouTube kanali, bu Telegram kanal. Yaqinda yangi video chiqadi, uzog'i 2 kunda. Hozir biza syomkadan keldik. Albatta syomka qilib qorong'ida ko'rmaslik mumkin. Soat 8 bo'ldi. Biza keldik. Syomka jarayonlari lekin ololmadik, ba'zi joylarni oldik. Ba'zi joylarni esa yo'q. Shuning uchun obunachilar albatta kutib qoling, cho'tki video bo'ldi. Hamma joyini ololmadik, nukat baribir ham harakat qildik. Lekin qo'limizdan telefon tushib ketishi mumkin edi. Ili ba'zi joylarda mikrofon yo'qligi uchun, mikrofon zaryadi tugab qolganligi uchun bo'ldi. Albatta videoga like, obuna bo'lib qo'ying. Chao.